qarshi kurashadi. Super kuch sohibi. U hatto parvoz paytidagi o'qni to'xtata oladi. Osmondagi nima u? U qushmi, samolyotmi? Lionsgate va Marv kinokompaniyalari taqdim etadi. U juda ham chaqqon. U Nyu-York aholisini balolardan qutqaradi. Uning imkoniyatlari chegarasiz. Uning quvvati sarhad bilmaydi. Rejissyor Matthew Vaughn. U hamma narsaga qodir. U dunyoni qutqarishga qodir. Nega shu paytgacha hech kim bu haqda o'ylab ko'rmagan? Juda ko'plab qiziqarli komikslar, filmlar, seriallar mavjud. Bironta dovdir qahramonlar kiyimida o'zini sinab ko'rish kerak-ku. Oddiy hayot shunchalik zo'rmi? Maktabda va ishxonada shunchalik zo'rki, bunday g'oya faqat meni xayolimga keldi deb o'ylaysizmi? Qo'ysangizchi, tan oling. Barchamiz bir marta bo'lsa ham super qahramon bo'lishni orzu qilganmiz. uzmovie.com'da premyera. Aytgancha, bu men emas. Bu biroz tomi ketgan arman yigit edi. Meni kim deysizmi? Men qotilman. 6 oy ilgari. Bu men. Barcha tomoshalar boshlanmasidan oldin super qahramon bo'lishga sira ham mos kelmasligi aniq edi. Biron salbiy muammoim bo'lgani uchun emas. Balki hech qanday qobiliyatim yo'qligi tufayli. Ahmoq. Sportchi ham emasdim. Na matematik daho, na kuchli gamer. Sirg'a ham taqmasdim. Ochko'zligim ham yo'q edi. Facebookda ham 3000 ta do'stim yo'q edi. Mendagi super qobiliyat qizlar uchun ko'rinmasligimda edi. Do'stlarim orasida hatto masxarabozlikni ham uddalay olmasdim. Ko'pgina tengdoshlarim qatori shunchaki mavjud edim, xolos. Xayrli tong. Kitoblarni ochamiz. Ikkinchi akt, ikkinchi sahna. Xonam eshigini ochsangiz, televizor tomosha qilayotganimni yoki Tod bilan Skype'da muloqot qilib turganimni ko'rasiz. Griffithlar oilasini ko'ryapsanmi? Yo'q. Men ham 18 yoshdan kattaman.com saytiga kir. Maza qilasan. Yoki xayol suraman. Asosan ingliz tili darsida. Dave Lizevski. Balki Gamletni o'qirsan. Ha, Mrs. Zane. Kechirasiz. To'g'ri tushuninglar. Menga tengdoshlarim ham yoqadi. Ayniqsa Keti Douma. Salom. Salom. Oh, yo'q. Erikaga salom berdingmi? Tushundim. Tushundim. Shunchaki hazillashgandim. Mayli. Ko'rishguncha xayr. Ey xudo. Men Todning onasiman. Bu sening dadang. Yo'q, bu mening oyimga o'xshaydi. Bu nima qilganing? Men juda oddiy yigitcha edim. Hech qanday radioaktiv urgimchak ham chaqmagandi, o'zga sayyoralik qochoq ham emasdim. Todning aytishicha, Graf Shokoli hali ham mahsulot chiqarar ekan, lekin sotuvga qo'ymayotgan ekan. Onam oshxonada anevrizmdan vafot etdi. Oyi, agar bu xiyobondagi bezori bo'lganda, siz uchun qasos olaman oyijon, degan bo'lardim. Ammo men emas, onam vafotidan 1.5 yil o'tgach, bir narsani, hayot davom etishini tushundim. Asarlarining surati o'zgaribdimi? Yo'q. Nega hech kim super qahramon bo'lishga intilmaydi? Bilmayman, ehtimol uni itga ham keragi yo'qligi uchundir. Niqob kiyib odamlarga yordam berishning iloji yo'qmi?
Ha, bu super kahraman mı? Super kahraman bu hamadan kuchli bo'lish degani. Ucha olishing ham kerak. Sen aytganing shunchaki kahraman. Yo'q, bu kahraman emas. Balki ruhiy telba. Ha, unda Boris o'yinchi. Onun super kuchlari yo'q edi. Ha, lekin uni bir nechta gadjetlari bor edi. Uni real hayotda sinab ko'rsak bo'ladi. To'g'ri, men ham shuni aytaman-da. Do'stim, kimdir uni sinab ko'rmoqchi bo'lsa, o'sha zahoti xolaga maymunlar yig'laydi-ku. Ha, maymunlar. Mayli, aynan men buni qilish kerak demayapman. Tushunmaganim nega ular bunga urinishmaydi? Axir millionlab odamlardan super qahramonlar chiqishi mumkin-ku. Ammo shu paytgacha hech kim jur'at etmadimi? To'g'ri-da, shunga jahlingiz chiqmaydimi? Minglab odam Paris Hiltonga o'xshashga urinadi. O'rgimchak odam bo'lishni esa hech kim istamaydi. Ha, uni o'zi unchalik ham chiroyli emas. Ehtimol o'rgimchak odamni jinsi yo'qligi uchundir. Xo'rlangan o'rgimchak odam demoqchimisan? Oo, kim keldi? Qiziq, Kris Damikoga faqat meni rahmim kelarmikan? Ha, boy ota va hamma narsaga ega bo'lish qanday dahshat. Bekor bu mavzuni ko'tarding. Hozir yig'lab yuboraman. Mayli. Ammo haqiqat shuki, u doim yolg'iz. Balki u bilan gaplashib ko'rarmiz. Ehtimol bizga qo'shilib ko'ngil xushlik qilgisi kelar. Yo'q, men bu fikrdan yiroqman. O'zing o'ylab ko'r, bu juda zo'r. U do'stimiz bo'lsa hech kim bizga yaqin yo'l olmaydi. Tushunyapsanmi? Unda o'zing bor tot. O'rnimdan turishni xohlamaysanmi? Yo'q, gaplashasanmi? Bor, boraver. Dev boradi. Dev boradi. Nima? Dev boradi. Toming ketibdi. Dev, qo'rqma. Jinnilar. Yo'qol. Nimadir sasiyaptimi? Ha, menimcha o'tirib qo'ydim. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. O'ringda bo'lganimda uni tazarini berardim. To't, umringda o'zi birovni urganmisan? Hech bo'lmasa tizzasiga urardim. Aha, men ham shunday deb o'ylovdim. Qisqasi, Batmandan 3 karra kuchim ko'p. Jokerni elektr maydoniga kirganimda bir aylantirib, uni to'g'ri aytasan. Bilasanmi, nima qilganman? Shoshma, shoshma, to't. Kunduzgi patrul. Ha, jinursan. Telefonlar, pul. Telefon qani? Allaqachon olishgan, o'tgan hafta. Landor, xaltani ber. Unda komikslar bor. Nima, kesish shartmi? Mana ahmoq, jim kuzatib turibdi. Mayli. Rostini tan olaylik. Siz aralashgan bo'larmidingiz? Kimdir muammoga duch kelsa, unga yordam berishni istaymiz, ammo aralashmaymiz. Mening dunyoimda qahramonlar faqat komikslarda yashardi. Bezorlar ham uydirma bo'lsa yaxshi edi. Lekin ular haqiqiydir. Frank, qasam ichib aytaman, aynan shunday edi. Bu yaramas yo'q joydan paydo bo'ldi. Ta'zirimni berib cho'ntagimizni shipshidon qilib ketdi. U Batmanga o'xshaydi dedingmi? Men uni Batmanga o'xshaydi demadim. Yo'q, aytding, u Batman kabi deding. Menimcha uni qop taqib olgan dedi. Vapalash kiygan dedi. Ha, xuddi Batman singari. Batmanga o'xshab demadim, u Batman emas. Yaxshi. Senga bizni tashvishga solayotganini aytaman. Bizni rus xabarchimizni aytishicha hammasi boshqa bo'lgan. Unga binoan, sen giyohlarimni sotib, pulimni o'zlashtirgansan. U hammasini yolg'on gapirgan. Bu ko'ppay nursni gaplariga ishonmasligingiz kerak. Tushundingizmi? O'zing hukm chiqar, Trio, lekin tezroq. Yoki sen ochko'z o'g'risan, yoki kokainimni Superman olib ketgan. Batman. Men Batman demadim. O'chir ovozingni. O'g'lim kinoteatrga borish uchun mashina kutib turibdi. Va men uni xafa qilmayman. Jo, muammoni hal qil. Frank! Frank! Treo, bu men eshitgan bahonalar ichida eng bema'nisi. Kechirasan, ushlanib qoldim. Film 10 daqiqadan so'ng boshlanadi. Hech qisi yo'q, ulguramiz. Boshdagi yozuvlarni o'tkazib yuboramiz. Ha, lekin men popkorn xohlagandim. Yetib borishimiz bilan Krisga popkorn sotib olasan, maylimi? Nima ichasan, Pepsimi? Bo'ladi. Unga Pepsi, menga mevali sharbat ol. Aralashidan. Qizil bilan ko'k aralashganidan. Va bir to'plam.
Komikslarning hammasi yolg'on. Super qahramonga aylanish uchun sizga jarohat, kosmik nurlanish yoki kuch-qudrat uzugi kerak emas. Sizga optimizm va o'jarlikning mukammal kombinatsiyasi bo'lsa bas. Qanday qoyil maqom qotilman. Hu ho ha. Ha, bo'la qol, olg'a. Ha. Shu orada Qo'ysang-chi, Minzi. Sen allaqachon katta bo'lib qolding. Endi hech narsadan qo'rqmasliging kerak. Bu og'riqli bo'ladimi? Ha, qizim. Atigi bir soniya. To'pponcha o'qi, soatiga. Qancha? Soatiga 1100 km tezlikda. 1100 km tezlikda uchadi. Bunda yaqin masofada sen albatta yerga qulaysan. Ammo bu shunchaki ko'ksinga zarba bo'lib tuyuladi. Ko'ksim ko'rishlarni yomon ko'raman. Hammasi yaxshi bo'ladi, qo'g'irchoq. Xo'sh, qanday ekan? Og'ritmadimi? Zora. Bironta bezori to'pponcha bilan qo'rqitsa, ana endi qo'rqmaysan. Tushunarlimi, qizim? Shundoq ham hech kimdan qo'rqmayman. Meni qizalog'im, qani o'ringa tur. Yana bir marta qaytaramiz, keyin esa uyga. Yanami? Ha? Yaxshi, faqat qachta bowlingga borsak. Qo'xshing shumi? Ha? Mevali muzqaymoq ham. Ma. Ma'qul. Yana ikkita sinov. Faqat yuzni bujmay turmasdan, yig'lamasdan. Shunda roziman, yosh xonim. Ha! Katta idishda, siropi bilan. Ajoyib, qo'g'irchog'im. Xo'sh, tug'ilgan kuningga nima sovg'a qilay? Nima xohlaysan? Kuchukcha bo'lsa maylimi? It xohlaysanmi? Ha, mayin, juda yumshoq bo'lsin. Keyin qo'g'irchog'im sotib olay maylimi? Xavotir olmang, dada, hazillashdim. Birinchi marta 42 raqamli pichog'ini xohlayman. Qizim, nuqul meni qo'rqitib yuborasan, ha? Bilasanmi nima? Nima? Men ikkitasini sotib olaman. Ikkita? Ha, bitta kapalak, ikkita kapalak, ular seniki. Qarib jarohati unga sira orom bermasdi. Tushkun vaziyatdan chiqish uchun u o'zini ovuntirishga harakat qilardi. Tongi shudring hali erib ketmasidan u tan olishim kerak. İlk haftada uncha ko'p yutuqlarga erishmadim. Ammo yangi nom bo'shashishimga imkon bermasdi. Men buni tayyorgarlik deb atadim. Ammo siz buni fantaziya deb atagan bo'lsangiz, bahslashmasdim. Bir narsani aniq bilardim. O'zimdan har qachongidan ham mamnun edim. Lanata. Mayli, bu birinchi bosqich bo'lsa ham. Ammo bu boshlanish edi. Nega tikilib qolding?
Shunchaki o'zim. Tuyog'ingni chiqillattirrancha. Har qanday seriyali qotil ham xomxayolni tezda jonga tegishini tasdiqlaydi. O'zini ko'rsatish vaqti keldi. Tezroq bo'l. Bu nimasi? Nega tikilib qolding? Senga aytyapman, kimga bozdirayapsan? Mashinani buzishga urinayotgan ikki ahmoqqa va ularni doim jim kuzatadigan xumparga. Nima deding? Ta'zirini ber. Bu dovdirni aniq tomi ketgan. Adashasiz. Bizga hamma narsa mumkin desangiz, xato qilasiz. Mashinadan uzoqlashing va biz bu haqda unutamiz. Toming ketib qopti oshna. Bu bema'nilik. Jenarsan qochdik. Qochdik. Qoch. Shunga kelganimdan keyin hamshiralardan hech kimga kostyumim haqida aytmaslikni so'radim. Ular jim yurishga va'da berishdi. Bir narsani aniq bilardim. Dadam meni koyishini. Qon yo'qotmoqda. Ko'p joyi singan. Qon bosimi tushib ketyapti. Nafas olmayapti. Tezroq harakat qilish kerak. Nega men qurolsizman? Axir qo'rqchiman-ku. Sen Svetsartsan, qurol ko'zda tutilmagan. Masxarabozga o'xshayman. Ammo qara qancha tugmang bor. Ishla, eshikni och. Marhamat xo'jayin. Salom Frank. Salom Jo. Ishlaring qalay? Zo'r. Qahva ichasanmi? Balkim keyinroq. Salom Anji. Salom. Chris. Salom Jo. Frank, bizda favqulodda vaziyat. Jiddiy aytyapman, Frank. Tushunarli. Kechirasan. Biznes tushunaman. Крис, qayoqqa ketyapsan? Dadamda ishim bor. Kristofer. Frank azizim. Qayerga ketyapsan? Dada, men biznes haqida suhbatingizni eshitsam bo'ladimi? Qalaq bermayman, faqat shunchaki biznesni o'rganishni boshlasam degan. Hey, bor, nonushtangni qil. Jinursin, 8 oydan keyin 18 yoshga to'laman. La'nati. O'tir. Momo nimada? Rus xabarchisini aytishicha, Treya yana 5 kiloni yarim narxiga sotibdi. Qaysi Treya? Bizni Treyami? Ha, o'lik Treya. Demak, men arvohcha uchirdimi? Yoki Treya rost aytgan. Nima qilishim kerak? Arvohlarga ishonaymi? Super qahramongami? Super qahramon haqida aytmayapman, ammo uni rostdan ham kimdir uxlatgan bo'lishi mumkin. Menimcha, o'sha rusni do'stona suhbatga taklif qilishimiz kerak. Nima bo'lganini aniqlaymiz.
Salom polaponim. Meni ortda qoldirding. Nonushtani o'zim tayyorlamoqchi edim. Tug'ilgan kuning bilan qizim. Qarab ko'rchi. Rahmat dada. Qoyil dada. Qoyil. Zo'r ko'p. Voy bu. Qarang dada. Xo'p, bilis savol. Bu nima deyiladi? Qani? Bilasan, Filippin tilida. Boshqa savol bering. Barakalla. Xo'sh, AR-15 bu yengil va kichik kalibrli qaysi qurol turi? Xo'sh, aytchi. Eugene Stoner AR-10. Qiyinroqdan bering. John Woo suratga olgan. Xo'sh, ilk to'liq metrajli film nomi? Dayxan yosh ajdarho. Dada, qarang. Qarang. Nega qaramayapsiz, dada? Gap shundaki, kimdir yigitlarimizni tinchitmoqchi. U kimligini topmaguningizcha, qorangizni ko'rsatmanglar bu yerda, landovurlar, tushunarlimi? Ko'payinglar. Alo? Yo, ha. Mashq qilayotgandim. Hozir. Dada, qo'ng'iroq qilishyapti. Dada, sizni telefonga chaqirishyapti. Yana kim bo'ldi? Jo, amaki. Muammom yana? Qafran. Parmalash dastgohi yana ishdan chiqqan ko'rinadi. Nahotki. Ammo yangi sanoat mikroto'lqinli pechi barqaror turibdi. Qanday ajoyib. Nimalar deyapsan, Galvars? Men senga yog'och duradgorimanmi? Yaxshi, yaxshi, tushundim, Frank, tushundim. Menga ma'lumot to'pla degandim senga. Uzr, Frank, uzr, bo'ldi, tushundim. Qani boshlaydilar. Ey yigitlar, uning ismini Treya Fernandez deb aytishdi. Men qayerdan bilay? Bo'ldi, baqirma. Siz Fernandez o'lgan dedingiz-ku. Kir ichkariga. U aldagan axir. Bu oddiy holat-ku axir. Bu oddiy mikroto'lqinli pechmi yo nima? Men qayerdan bilay? Tezroq qo'sh, ko'ramiz, tamom, vassalom. Qo'shdim. Xo'sh, bizni kukunni kim sotganini aytasan. Bizni yana aldashga urinma, yigitcha. O seni eshityaptimi o'zi? Menimcha yo'q. Qaytaraman, bizni kukunni kim sotdi? Kim? Kukunni senga sotdi, deyapman. O, jin ursa. Lanata. Birozdan keyin. Qo'yi! Valveringa o'xshayman. Maktabingda metal detektori bormi? Ha. U erib ketishi aniq. De, sendan bir narsa so'ramoqchi edim. Nima haqida? Politsiya hisobotiga ko'ra, seni yalang'och holda topishgan. Eslay olmasligingni aytibsan. Bezorlar seni nima? Yo'q. Ey xudo. Yo'q, men hech qachon tez yordam mashinasi qon ketishi sabab yechintirib tashlashdi. Ha. Yaxshi. Yaxshi o'g'lim. Dada. Tez orada yana oyoqqa turdim. Deymi? Chem. Bir ikkita o'lik asab tugunlari demasa, shifokorlar meni xuddi yangidek sozlashdi. Buni his qilyapsanmi? Yo'q. Xuddi Jason Bourne'ga o'xshaysan, qoyil. Bunday yursam-chi? Bas qil, Marty. Meni tinch qo'y, oshna. Qaytganimga yarim kun bo'ldi. Sizlar tufayli yana shifoxonaga qaytishni istamayman. U haq, kechirasan. Yosh boladay bo'lib qoldim. Yetarli. Hozir. Assalom. Dev, salom. Salom. Yaxshimisan? Ancha sog'ayib qoldingmi? Yaxshi, ha. Ha, ancha yaxshiman. Senga komikslar yoqadimi? Darsdan keyin ko'pincha Erika bilan komiks do'konida o'tiramiz. U yerda oq rang latte tayyorlashadi. Ha? Seni mehmon qilaman. Bir kun, agar istasang. Gaplashishimiz kerak.
Ha, rahmat. Yaxshi. Ko'rishguncha. Yana ko'rishamiz. Ko'rdinglarmi? Keti meni qahvaga taklif qildi. Ha, lekin bilsang bu sarobdan boshqa narsa emas. Nima haqida gapiryapsan? Gap shundaki, Keti g'ayrioddiy qizga o'xshaydi. Meni bunga nima aloqam bor? Senga qanday aytsam ekan? Ha, kechirasan-ku ya. Shunday mishmishlar borki, nima? Aytishlaricha sen dovdirsan. Dovdir? Bu gapni qayerdan olishdi? Bilsang seni o'g'irlashdi. Bu unda emas. Ha, bilaman, lekin bizni bunday holatga tushirishmagan. Bu unda emas. Shifokorlar shunchaki kiyimlarimni tashlab yuborishgan. Yo'q, xavotir olma. Mishmishlar safsata. Biz haqiqatni bilamiz. Shunaqami? Ha, kim biladi, balki u sendan bo'lsa olar. Yo'q, agar u dovdir deb bilsa, bunday qilmaydi. Jinnimisan, tot? Qo'yinglar, bolalar, boshlamanglar. Men haqiqatni aytdim. Eski odatimga qaytdim. To'xtashim kerak edi. Lekin qayta dasturlab bo'lmaydi-ku. Kimsan o'zi? Nimani xohlaysan? Hayotda maqsading nima? O, yo'q. Shunchaki turibman. Endi esa yo'q. Xo'sh. Bunga nima deysan? Xo'sh, buni kutmaganmiding? Menimcha ketsang yaxshi bo'lar. Garchi bunga loyiq bo'lmasang-da. Nima? Nimaga qarab turibsan? Bu meni ishim. Men niqob kiyib jinoyatchilarga qarshi kurashuvchiman. Ish faoliyatim Nyu-Yorkda. Menmi? Meni tuzatishdi. Men qotilman. So'nggi 2.0 versiyadagi tuzatilgan va to'ldirilgan. Janob Bayt ila qabli mushuk yo'qolgan. Kechirasiz, shu mushukni ko'rmadingizmi? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q, ko'rmadim. Yaxshi, rahmat. Uzr xonim, shu mushukni ko'rmadingizmi? Kechirasiz. Shu mushukni ko'rmadingizmi? Yo'q. Yo'qmi? Yo'q. Mayli. Ajoyib. Hey, mushukcha. Bu yoqqa kel. Janob Bayti. Qani kel. Yo'q, yo'q. Kela qol. Janob Bayti, kela qol. Ha, uyinga boramiz. Kel. Daf bol. Janob Bayti. Ey xudo, kechirasiz do'stim. Egal vars. Anator yaramas. Rahmat senga, do'stlar. Ey, uni tinch qo'yinglar. Aralashma, tur yo'qol. Yo'q, ishim bo'ladi. Hey, politsiyani chaqir. Hey, super qahramon kiyimida bittasi bezorlar bilan olishyapti. Zo'r tomosha. Uni tinch qo'yinglar. Hoy bola, ket bu yerdan. Yo'q, hech qachon. Sen tomon ketgan mo'zi. Qayerdagi bezorim deb o'lishni istaysanmi?
Onu tanımaysan ki hatta. Üç kişi bulup, bir özüge karşı uğraşasızlar mı? Atrofda hamma jim qarab turaveradi mi? Kimligimni ko'rsatib qo'yaymi? Ha, o'lsam ham kurashaman. Qani bo'l. Sen butunlay aqldan ozibsan. Rahmat. Nima? Rahmat. Qoyil boplading. Kimsan o'zi? Men qotilman. Bunga qara. Bizni kuzatishda davom eting. Qasoskor kiyimidagi qahramon internet olamini larzaga keltirdi. Hamilton Parklik o'smir tasvirga olgan mazkur voqea juda ham mashhur bo'lib ketdi. Shaharda videoning bunchalik mashhur bo'lishini hech kim kutmagan edi. Qoyil. To'g'ri. New York kechki xabarlar dasturini boshlaymiz. Yaqin odamingiz uchun qanday yordam beradingiz? Ushbu rang-barang kiyimdagi shaxs hafta qahramoniga aylandi. U tasvirlangan video internet sahifalarida ko'rish bo'yicha rekord o'rnatdi. Uch kishi bo'lib, bir o'ziga qarshi urushasizlarmi? Shaxsiy sahifamda esa 38 ta do'stim bor xolos. Qotil sahifamda 16 mingdan oshib ketdi. Dunyo aqldan ozganday tuyulardi va bu menga yoqardi. Biz bu shovaz kimligini bilmoqchimiz. Ehtimol orangizda kimdir ushbu qahramonning kimligini bilar. Axir u kimningdir o'g'li, kimningdir ukasi, kimningdir jiyani. Yo tavba. Nima gap? Nima gap unda? Tez orada qotil komiksi sotuvga chiqadi. Ha, mana hammaning sevimli super qahramoni qotil. Ha, men qotilni yaxshi ko'raman. Uni kostyumi juda ham zo'r, bejirim. Bilasizmi, qotil barchaga yoqadi. Video ko'rdingizmi? O'chak emas. Ha, u harakat qilgan. O'ziga g'avvos deb nom tanlasa bo'lar ekan. Shunaqa. Hech qanday kulgili narsa yo'q. Bu yigitcha o'zini sindiradi. Bunga aminman. Nahotki. U juda ham kuchli. Biron muammoga duch kelsam, unga xat yozardim. Hazillashyapsanmi? 100 ta yordamchi muammolaringni hal qiladi. Sen shu dovdirga yozyapsanmi? Biznesingizga aralashmoqchi emasman. Bu yerda keragi bo'lmasa. Ko'pchiligingiz meni qotil deb o'ylayotgandirsiz, lekin men qotil emasman. Hozir bandman. Uzr, kechroq yozaman. Qotil. Oldin komikslarni o'qimaganmisan? Ha, men endi boshladim. Menga Scott Pilgrim, Shoji Beatlarni tavsiya qilishdi. Biroq super qahramonlar menga yoqmaydi. Na, demak, qotil haqidagi yangi komiksni chiqishini kutyapsanmi? Uncha emas. Ozmo, unga saytda nima yozish haqida jiddiy o'ylayapman. Menga uning yordami zarur. Aha. Rostam, qanday yordam? O'zga qarshi loyihada ko'ngilli ekanligimni bilasanmi? Yo'q, bilmasdim. U yerda bir yigit bor, Rasul. Oldin unga rahmat kelib tanishgandim. Ko'proq uchrashganimdan so'ng uni fe'l atvori qiziq. Odatda meni xafa qilib qo'yishardi. Tan olsam maylimi? Bolaligimdan men sendek do'stim bo'lishini orzu qilardim. Noo'rin gap aytmadimmi? Bu gomofobiya emas, shunday emasmi? Yo'q, barchangiz birdek sizlarda ishdan yiroqman. Albatta bir xil emasmiz. Nima deyapsan? Rahmat. Keti orzu qilgan eng yaxshi do'st bo'lishga erishdimmi yo'qmi bilmayman. Lekin men juda ko'p harakat qildim. Eng muhimi, men uni qotilga yozishga ko'ndirdim. Xulosa qilib aytganda, yaramas Rasul bezbet bo'lib chiqdi. U Ketiga pulini qaytarishni ham, urgani uchun kechirim so'rashni ham xayoliga keltirmasdi. Keti shunchaki ular o'rtasiga aloqalar yakun topganini, Rasul anglab yetishini, uni tinch qo'yishini istardi xolos. Rostini aytsam,
Haligacha bironta iltimos menga buncha quvonch keltirmagandi. Sen kimsan? Yashil Bodrimsan? Kelonga yali yarim yil borligini bilasanmi? Men Rasulning oldiga keldim. Sen kimsan o'zi? Men Ketining do'stiman. Hozirgi yoshlar. Xo'sh, qaysi biringiz rasul bo'lasiz? Men rasul. Nima kerak, shirinlikmi? Jin ursa. Murdaga aylandim. Rasulga. Keti domudan xabarim bor. Ketidanmi? Ha, rasul senmi? Shunarli. Ketidan uzoqroq yur. Uni unut. Uni tinch qo'ysang, sog'omon qolasan. Nima? Og'ayni, sen o'zi kimsan? Bu nimasi jinorsan? Men qotilman. Eslab qol. Va bu meni so'nggi ogohlantirishim. Ketini tinch qo'y. Yoki nima? Yoki qaytib kelib oyoqlaringni sindiraman. Xo'sh, men qarshingdaman. Qani nima qilasan? Ushlanglar. Kuning bitti bola. Xo'sh, donkalar. Ko'ramiz qo'lingizdan nima kelarkin. Eniki, beniki, tugadi, seniki. O, jin ursin. Bu nima balo? Nimalar bo'lyapti? Qo'lingdagi matoh nima? Biz bir jamoadamiz. Shalpayma, qani? Dur!
Cevap ber, yelkang doim qanday turish kerak? Devor tomonda dedi, eslayman. Bu boshqa takrorlanmaydi. Aniq nishonga tekizdingiz. Rahmat. Ey anko, eşikten çıkmasına gerek. Tuhta, tuhta, tuhta! Numa? Sen kimsen o ze? Onun farıştası. Bu ise? Bu ise dedem. Yugurdik. Böyle kal. O'lim farishtasi va uning dadasi. Ular rostdan ham zo'r. Men esa g'avvoslar kiyimidagi anqovman xolos. Uzmovie.com sayti uchun maxsus tayyorlandi. Nima bu? O'zi nima gap? Bu Selning mobil telefoni. U qo'lida edi. O'limidan oldin suratga olgan ko'rinadi. Ishonish qiyin, lekin suratdagi odam televizordagi telba super qahramon ana bu. Boradi-ku. Kim? Qotilmi? Bir o'zimi? Yolg'iz o'zi 8 ta odamni o'ldirdi demoqchimisan? Salom. 8 ta Selningnikida. To'rtta Rasulnikida. Ko'chada savdo qiladigan odamimiz qolmadimi? Shunday. Bir o'zi shunga o'xshaydi. Gaping rost bo'lsa, Nyu-Yorkdagi eng lapashang biz ekanmiz. Men nima qilay? Darhol o'sha qotilni uzilgan boshini kumushlaganda keltirasan. Men hech kimga hech narsa demadim, qasam ichaman. Aqlli qaror g'abvos, mayli shunday bo'la qolsin. Bu nima ekanligini bilasanmi? Borgan joyingda buni sochib yuboribsan. Topib olishsa, politsiya osongina seni fosh qilardi. Ammo baxtingki, men yig'ishtirib oldim. Rahmat. Bu bizning sug'urta. Shunda so'zlaringa osonroq ishonsak bo'ladi. Bizga yoqasan, lekin senga ishona olmaymiz, yigitcha. Bu shaxsiy adovat emas. Biz hech kimga ishonmaymiz. IP manzilingni aniqladim. Seni topish juda ham oson kechdi. Juda ham oson. Oy, la'nati. Bu haqda o'ylamabman-ku. Ey xudo, sizdan qarzdorman. Bilasizmi? Saytimni yopmoqchi edim. Voz kechmoqchi edim. Bu qandaydir bemanilik ochig'i. Bu menga umuman to'g'ri kelmaydi. Afsus. Potensial bor edi. Sen ishing, ammo unutma, to'satdan yordam kerak bo'lsa, biz tayyormiz. Sizlarni qanday topsam bo'ladi? Hokimiyat idorasiga qo'ng'iroq qilasan va osmonga chiroq bilan ishora beradi. Katta sabzi shaklida. Veb-saytingga ta'tilga chiqdim deb yozsang, biz seni topamiz. Shaddod qiz bazaga qaytamiz. Xayrli tun.
Qotilni yo'q qil. Shoshma, yana nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Qotil odamlarni o'ldirmoqda. Bor gap shu. Hamdardman, Frank. Ammo senga yordam bera olmayman deb qo'rqaman. Bu xizmat vakolatimga kirmaydi. Vakolatinga kirmaydi? Politsiyada ishlaysan. U qonunni buzyapti. Qamoqqa olish vakolatinga kirmasa, kimni vakolatga kiradi? Quloq sol. Politsiyachilar o'g'ri jinoyatchilarni qo'lga oladi. Shunga maosh oladi. Boshimni qotirma, Vik. Shunga maosh to'lamaysan. Aytganimni bajar. Ishongim kelmaydi. Kodi qani? U kech qolyapti. Rahmat, Kodi. Biz hamkorlik uchun minnatdormiz. Ozod qil. Senga barcha ism va manzillarni berdim. Hech kimga aytmayman. Ana vaqtida ozgan mitti bilan xohlagan ishingni qilishing mumkin. Meni qo'yib yubor. Tezroq ozod qil. Hey! Kerakmas! Iltimos to'xtating! Yo'q! Bas qilinglar! Hali yordamim tegadi! Yolvoraman! Yo'q! Landa vur. İki super politsiyachi bor edi. Ularning ismlari Daddy va Markus edi. Jinoyatchilarni qo'lga olishda ular ancha faol edi. Jinoyatchilar orasida eng qo'rqinchlisi Frank D'Amico edi. U Daddy'dan qanday qutulishni chorasini topdi. Giyohvand moddalar sotuvchisi. Tamg'asi Daddy uchun sodir bo'lishi mumkin bo'lgan eng yomon yakun edi. Qamoqxona uning joyi emasdi. Shu bois u juda xafa bo'ldi. Daddy qamaldi. Homilador xotini butunlay yolg'iz qoldi. Va u bardosh bera olmadi. Har yomonni bir yaxshisi bor deganlaridek, o'lim oldidan u Mindini dunyoga keltirdi. Markus qizaloqning o'z vasiyligiga oldi. Daddy esa rejasini tuzishga kirishdi. 5 yil o'tgach, u qamoqxonadan ozod qilindi va u tayyor edi. Endi Mindini tayyorlash qolgandi. Meni qanday topding, Markus? Birimiz hali ham politsiyachimiz, esingdami? Shu bilan Mindini zombi qildingmi? Zombi qilmadim. Shunchaki uni o'yinga kiritdim. Seningcha bu o'yinmi, Demon? Shaxsiy sud, ommaviy qotilliklar, qo'ysang-chi og'ayni. U hozir qayerda? Xavfsiz joyda. Uni ko'rsatasanmi? Sog'indim. Ikkalangizni ham. Qayg'urganing uchun rahmat. Ammo ketganing ma'qul. Ogohlantirib qo'yay. Ablah gigantik qotilni izlab yuribdi. Damon, u ham senga aloqadormi? Super qahramonlar klubiga o'xshash narsa ochdingmi? Endi eshitib turibman. Yaxshi, lekin yodingda bo'lsin, xo'pmi? Muammo izlatgan bo'lsang, ertami kechmi gigantik seni topadi.
Sen rad etganingdan beri Frank D'Amico uchun ishlaydi. Yo'q, men to'xtamayman. Toki D'Amico va uni butun boshlik to'dasi yonib kul bo'lmaguncha, oxirgi odamigacha hammasini yo'q qilaman. Xotiningni qaytarib bo'lmaydi deyman. Va bu Mindy uchun hayot emas. Sen uni bolaligini tortib olding. Uni bolaligini kim o'g'irlaganini aytaman. Bu Frank D'Amico. Voy yaramas. Ko'zlarimga ishonmayman. Ortidan hayda, burul. Tez hayda. Salomlashishga balo bormi? Hozir unga salomimni aytaman. Qarab tur, qotil. Hayda, hayda. Ko'p yaqinlashma. Bu yürüyüşke kire yaptı. Bu yürüyüşke kiredi. Hoş. Tohta desem tohta desem. Tayyor dur. Hoş ne? Katıl. İşler kalay. Adamlarımı öldürdün mü? Kakaynımı ham uğurladın mı? Şaşmayın şaşmayın. Hocayın kireymez. Getaylık bir yerden. Boldu hocayın boldu. Yeterli. Gettik. Sen nega qarab qolding? Frank! Ketdik, ketdik, bo'la qoling. Qani yuring, nimalar qilib qo'ydingiz? Tezda ketaylik, mashinaga chiqing. Judayam yoshida hech kim bunday o'limga loyiq emasdi. U o'lganiga ishonib kelmaydi. Ha, tushunaman. Ammo Keti Rasulga o'xshaganlar hamisha ishkal qilib yurishadi. Ha, bilaman, bilaman. Ammo u men tufayli o'ldirilgan bo'lsa-chi, uni qotil o'ldirgan bo'lsa-chi, menimcha politsiyaga qo'ng'iroq qilib. Nima? Aqldan ozdingmi? Bunday bo'lishi mumkin emas. U xatingni ham hali o'qimagan. Qo'rqadigan hech narsa yo'q. Yonimda bo'lganingdan juda xursandman. O'zimni juda yomon his qilyapman. Hech qisi yo'q. Tinchlan, Keti. Sen hammadan yaxshisan. Aytsam xafa bo'lmaysan degan umiddaman, ammo oldin bundayligini bilmasdim. Qotil kiyimidagi ijrochi o'ldirilgan. Bo'lishi mumkin emas. Bu yana qanday ijrochi bo'ldi qotil kiyimidagi? Bolalar o'rgimchak odamni yaxshi ko'radi. Ha, lekin bu qotil. Hatto uni basharasini likopchalarga ham bosib chiqarishyapti. Frank, meni qo'rqityapsan. Toming ketyapti. Qachondan beri qo'lingni omma oldida qonga belaydigan bo'lib qolding. Ahmoq, qotilni uzilgan boshini keltirishni buyurgan edim senga. Sen esa buni qilmading. Vahima qilma. Endi bir hafta o'tdi. Unga xat yozyapmiz. Ko'chalarda mayda bezoriliklar qilyapmiz. Atayin jig'iga tegish uchun. Bekor o'tirganimiz yo'q. Sen nima qilyapsan? Yana xidlashni boshladingmi? Oyjon, bayramga qotilni xohlayman. Ahmoqlar. Uni qanday ilintirishni men bilaman. Jin ursin. Anchadan beri bu yerdamisan? Bor yo'qol tez. Aytsam bo'ladimi yo yo'qmi? Kim haqida? Yaxshi eshiting. Siz super qahramonsiz, yolg'izsiz, hech kimga ishonmaysiz. Shaxsingiz oshkor bo'lsa, demak, kun bo'yi komikslarni o'qishning oqibati bu. Hila super qahramonning ishonchiga kirishning yagona yo'li va men buni qila olaman. Faqat menga imkoniyat bering, iltimos. Bilaman, bunga biroz vaqt ketadi. Masalan, menga mana ular kerak. Hazırlashyapsanmi? Bu nima balo? Menga kerak bo'lgan narsalar. Lui, Chris, to'xtat, bo'ldi, yo'q. Voz kechishingizga to'g'ri keladi. Masalan, Lui. Tony. Unda boshqa birovni Lui bo'lmasa. Tony? Tony yomon, men ham yoqtirmayman.
Yaman Tony. Dada, ishoning, va'da beraman. Buni uddalayman. Tony. Tony Ramita, Amerika jinoiy guruhlarining ko'zga ko'ringan yetakchisi bugun Quincy'dan hibsga olindi. O'zini super qahramon sifatida tanishtirgan shaxs. Xo'sh, kechi bilan munosabatlaring qanday? Oh, juda yaxshi. Tun bo'yi uxlamadik. Go'zal bo'lib tug'ilma serialining so'nggi mavsumini tomosha qildik. Ishonaver, qancha cho'zsang, shuncha yomonlashib boraveradi. Bilaman. Tan olmoqchi edim, ammo biram baxtiyor ediki, unga ayta olmadim. Hozir imkoniyating bor. O'zim ham ko'rib turibman. Salom. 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 Voy, super qahramonni ko'rdinglarmi? Xo'sh, u qanday ekan? Nima? Qaranglar. Ovozdan chiqarish iloji bormi? Bu tasdiqlangan xabar. Hozir yonimizda o'zini qizil chaqmoq deb tanishtirgan super qahramon jinoyat olamiga qarshi kurashga tayyorligini e'lon qildi va u kecha o'z gapini isbotladi. Qizil chaqmoq nima deysan? Odamlar qo'rquvda yashashdan charchadi deb o'ylayman. Qotil esa kuchli ekanligini isbotladi. Agar kimgadir yordamim tegsa, men yovuzlikka qarshi kurashga doim tayyorman. Doim siz bilan birgaman. Qizil chaqmoq.org. Buni o'chirib qo'yishning ilojisi bormi? Buni nimasi qiziq ekan? U xavfli narkoz sotuvchini qo'lga tushirdi, ko'rdinglarmi? 1 tonna giyohvand moddani musodara qilishdi. Qoyil lekin. Usti boshi ham qotilnikidan ancha zo'r ekan. Qanday plash? Ha. Zo'r. Ha, plashi zo'r. O'ziga yarashgan. Nima, u qotildan zo'rmi? Albatta, ikkalasi ham zo'r, shunchaki qizil cho'x yaxshiroq. Shundaymi, Dev? Ha, Dev, nima deysan? U qanday? U senga o'xshaydimi? Aytaver. Yo'q, Marti. U menga yoqmaydi. Vaqt va joyni belgila. Uchrashamiz. Qizil chaqmoq. Qotil. Qizil chaqmoq. Jin ursin, yomon tushdim. Tirikmisan? Ha, yaxshiman. Kelganingga ishonmayman. Axir meni qahramonimsan. Sendan ilhom olaman. Qotilsiz qizil chaqmoq hech kim emas, gapim rost. Nahotki. Rostammi? Ha, agar istasang, men yordamching bo'lishim mumkin. Agar xohlasang albatta. Yordamchim bo'lishni xohlaysanmi? Ha, sen va men birgalikda kuchli jamoamiz. Jinoyatni fosh etishni istamaysanmi? Qaysi ma'noda? Hozirmi? Ha, yur. Senga bir narsa ko'rsataman. Rostini aytsam, jinoyatchilarni faqat 21 dan 2 gacha ushlayman. Vaqtim kam. Qaytishim kerak. Qoyil. Senikimi? Bu super mobil. Navigator, iPhone'ni ulab qo'yganman. Yo'lda hamma pochtamni boshqarishim mumkin. Yana maxsus yorug'lik, orqa tomonni ko'rish kamerasi ham bor. Mana buni ko'rsang, qoyil qolasan. Hozir, qarab tur. Tun. Salom. Biz super qahramonlarmiz. Bizni chekasanmi? Yo'q. Bir o'zim kuzatuvga chiqqanimda chekishni yoqtiraman. Olomonga qarshi yolg'iz bo'lganimda kuch bag'ishlaydi. Biron muammo bormi? Sen seni bunday tasavvur qilmagandim. Qiz boladan xat keldi. Bir ablahxona izma-iz kuzatib yurgan ekan. Menda uni manzili bor. Xolasang borib kelamiz.
Mayli, boramiz. Yaxshi. Xullas, uni kutayotgandik. Tizzamga o'tirishni taklif qildim. Chaqchaqlashishga. Ha. SMS keldi, ular kelishyapti. Yaxshi. Uni men siz o'ldirma. Xo'p bo'ladi. Komikslarning foydasi borga o'xshaydi. O'g'ling chakkimas, Frenki. U otasiga tortgan. Unutman. Ma, Jinusan. Jinusan. Nima qilyapsan? Ichkarida odamlar bor. Ha, balki o't o'chiruvchilarni chaqirarmiz. Lanata. Mikey? Burada. Yok. Kızıl çakmak! Yok. Hey! Bir iş yapsam mı? Yok! Yok! Kızıl çakmak! Kızıl çakmak! Beni işleyemsen bu kayırdasın! Çıkmamız gerek. Tez bol. Polat bol. Sen olsun. Buradalarını gördün mü? Gördüm. Nega ayiqchani qutqarding? Nima? Bilmadim, ketdik. Da. Nimalar qilyapsan, Frank? Meni bu yerda ko'rmasliklari kerak. Agar birov o'sha yaramas qotil omborni yoqib yubordi, odamlarini o'ldirdi. To'xta, jim bo'l. Qotilmi? Ishonching komilmi? Menga yordam ber. Vik. O'g'lim o'sha yerda edi. U g'oyib bo'ldi. Ular o'lgan. Ombordagilar hammasi ular murda. Topponchangni tushir, Vik. Bu Kris. Kris qizil chaqmoqmi? Qizil chaqmoq seni tashvishga solmasin. Balki qotil. Yo'q, yo'q, yo'q. Qotil bu shunchaki masxaravoz. Dada, unuting uni. Mana bunga qarang. Bu nima? Hazillashyapsizmi? Nima? Jin ursin, o'tiringlar. Nima?
Nima qilyapsan? Bu nima o'zi? Uni enagamni kuzatish uchun sotib olgandingiz, esingizdami? Sen uni omborga olib bordingmi? Ha, qotilni uyatda qoldirib, keyin uni tasvirga olib internetga qo'ymoqchi edim. Mana qarang. Xullas uni kutayotgandik. Tizzamga o'tirishga taklif qildim. Chaqchaqlashishga. Ha. SMS keldi. Ular kelishyapti. Yaxshi. Uni men siz o'ldirma. Xo'p bo'ladi. Bu ablah kim? Bilmayman dedi. Ama qotil biz shahardagi yolg'iz super qahramonlar emasmiz degandi. Balki u bular kimligini. Bu yerda hamma yoqni yopish kerak. Hech kim kirmaydi, hech kim chiqmaydi. Toki qotilni topib, jonini sug'urib olmagunimcha. Eshit, ular seni qidirmoqda. Tushundingmi? Ularga sen keraksan. Ularga qotil kerak deb o'ylagandim. Endi yo'q. Gigante bizga kino ko'rsatdi. U yerda boshqa bir super qahramon bor edi. Omborda Damikoning bor odamlarini qirib tashlagan. Taxminimcha bu sen eding. Barcha kameralarni o'chirgandim-ku. Aslidan hammasi emas, esha do'stim. Sen bekinishing va o'zingni ko'rsatmasliging kerak. Rahmat. Mindy. Uy vazifasini keyinga qoldir. Frank Damika bilan xayrlashish vaqti keldi qizi. X odamlar, fantastik to'rtlik. Endi men ularga hasad qilardim. Hammasi nazoratdan chiqib ketdi. Men nima qilishimni bilmay qoldim. Ishlaring yaxshimi? Charchagan ko'rinasan. Balki vaqtliroq yotib uxlarsan. Hatto gaplashadigan odamim ham yo'q edi. Ey, meni eshityapsanmi? Ha, albatta yotaman. Hech qachon bunday yolg'izlikda bo'lmaganman. Butun hayotim davomida super qahramon bo'lishni orzu qilardim. Ammo bu dahshatli tush edi. Ahmoqona kostyumni yechish vaqti keldi. Lekin u menga so'nggi marta yaxshilik qilish kerak edi. O'rgimchak odam va Peter Parker o'rtasidagi farq nima? O'rgimchak odam qizlarga yoqadi. Salom, men qotilman. Men qotilman. Menga xat yozganmiding? Jinursin, Keti! Lanati niqobli bosqinchi, uyimdan chiqib ket! Keti, seni xafa qilmayman, eshityapsanmi? Yo'q, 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 bu menman, menman! Ko'ryapsanmi? Shunchaki seni hayron qoldirmoqchi edim, kechirasan! Yana nimani o'ylab topding? Qotilga o'xshab kiyinib olding. Ha, men qotilman! Nimalar deyapsan o'zi? Shu paytgacha buni senga aytmagandim. Ey xudo! Ha, men ahmoqman, senga yolg'on gapirdim, bilaman, agar... Agar bu senga yordam bersa, men o'zimdan nafratlanaman, sendan 100 baravar ko'proq. Iltimos, men Ha, men juda va juda aybdorman. Sendan chiroyli, mehribon va yoqimli qizni
uçuratma gendim. Umuman uçuratma gendim. Sen en yaşsızga layıksın. Dave. Ha. Onam pastda hovliga signalizatsiya o'rnatgan. Chunki derazadan chiqib ketgan ekan qo'l. Yoki shu yerda qolishing mumkin. Bu yerda? Tirnoqlaringni birga bo'yashimiz xohlaysanmi? Kechirasan, seni qo'rqitmoqchi emasdim. Biz aylanib o'tishimiz, yuqoridan tushib, ichkariga kirishimiz kerak. To'g'ri markazga. Dada, men topdim. Holati juda yaxshi, faqat 3 kun ichida yetkazib berilar ekan. Narxi esa $300,000. Shuncha pul sarflashga arziydimi? Vay xudoyim, qanday ajoyib. Zor. Ha. Savatchaga qo'sh. Hozir. Qizil chaqmoq komiksi tez orada sotuvga chiqadi. Nima deb o'ylaysizlar? Qotilmi yoki qizil chaqmoqmi? O'zaro jangda qaysi biri qolib chiqadi? Nima uchun jang qilishlar kerak? Bu ahmoqlik-ku. Sen nima deb o'ylaysan? Bilmayman. Menimcha qotil yashiroq. Rostdanmi? Imkoniyat bo'lsa, uni o'zim tazdirini berardim. Aniq mı? Aniq. Kate, Hudson dizayner rolida o'ynagan so'nggi kinosini birga tomosha qilishga nima deysan? Agar shoshilsak ulguramiz. Ketdik. Bizni taklif qilishmadi. Bilasanmi nima? Yaqroq kel. Senga hajmiy komikslar dunyosini ochaman. Kate mendan xavotirda edi. Men unga qotil boshqa qizil chaqmoq bilan hamkorlik qilmasligini va'da bergandim. Rostini aytsam, uni umuman sog'inmadim. Hatto saytga ham 7 kundan beri kirmayapman. Bo'pti, men ketdim. Bugun keti kelmaydimi? Ertaga. Har chorshanba kuni u band. Sen butunlay boshqacha bo'lib qolding, buni bilasanmi? Oying buni ko'rganida xursand bo'lardi. Xayrli tun, dada. Qotil qayerdasan? Biz uchrashishimiz kerak. Qizil chaqmoq. Salom. Salom, nima bo'ldi? Qotil bo'lishimga to'g'ri kelib qoldi. Nima? Tugatdim degandingku. Bu oxirgi marta ont ichaman. Sendan xavotir olaman. Mendan xavotirlanma. Yo'q, axir sen men uchun juda ham qadrlisan. Sen ham. Menga azizsan, judayam. Umid qilamanki, jiddiy sabab bor. Sevgan qizimga boshqa bunday qilmaslikni va'da bergandim. Ikkimizni ham o'ldirishsa-chi? Bu jiddiy sababmi? O'ldirishsa? Bizni-ya? Ombordan yonib ketgan jinoyatchilarning juda kuchli yetakchilari bor ekan. Ular qotillikda bizni ayblashayotgan ekan. Bizni boshimiz uchun mukofot e'lon qilishgan. Nima balo? Biz yovvoyi g'arbdamizmi? Hazillashmayapman, do'stim. Ular qayerda yashashimni aniqlashgan. Uyim vayron bo'ldi. Boshib berib ko'chada mana xir. Seni navbating. Nima? Jenursun. Nima qilishimiz kerak? Esingda bo'lsa, boshqa super qahramonlar ham bor deganding. Ha? Ular bizga yordam bermasmikan? Qizil shokolad. Siz yoqtiradigandan. O?
Rasmidan ko'ra aslida zo'r ekan-ku? Ha, qizim. Chunki rasmda pulemyot yo'q edi. Chakki emas. Endi kirib yotsam maylimi? Ha, albatta. Shirin tushlar ko'r. Rahmat. Qotil-ku? Qotil tatildi. Kiyinib ol. Bir nuqtada uchrashamiz deb aytaman. Shokoladni qaytganimizdan keyin ichamiz. Xo'p bo'ladi, dada. Bo'la qol. Mana. Zo'r. Buni qayerdaligini bilasanmi? Yo'q, uni navigatorda topamiz. Qani ketchan o'sha. Ketdik. Chiqarsa. Xo'sh, bu sen va qizil chaqmoq, shunaqami? Tanishganimdan xursandman. Men ham ser. Marhamat, kiringlar. Oldin sen. Shaddod qiz, odob yuzasidan salom ber. Dadam meni tanishtirdilar. Yo'q! Yo'q! Buni olib ketamiz. Uni olib keting. Ey, u men bilan, uni qo'yib yubor. Sen jim tur, bolakay. Uyinga qayt. Bu yerda dadang yo'q. Baqirma menga. Tezroq olib chiqib ketamiz. Qo'yib yubor. Ketdik, ketdik. U men bilan birga. Anchadan beri shunaqasini orzu qilardim. Uni olib ketmoqchimisan? Super qahramon Baskal, o'yin tugadi. Hali afsus qilasan. Seni ertaga ishdan bo'shatishadi. Uni yo'limdan yo'qot. Qotil, men bunday bo'lishini xohlamagandim. Qo'yvor. Qo'yvoring meni. Qotil, meni kechir. Bu yaramasni ishdan bo'shating. E'tibor berma. Bazuka. Yaxshi. Kelishgandik-ku. Vatangizda turing. Men uni topib beraman. Evaziga qotilni qo'yib yuborasiz degandim. U hech narsa qilmadi. Kris, o'zingni meni o'rnimga qo'yib ko'r. Xo'pmi? Barcha odamlarimga axborot berishim kerak. Super qahramon bo'lish sog'lig uchun xavfli va u telba shaxs. Uni hech kim bilmaydi. Ha, lekin bu adolatdan emas. Hayotning o'zi adolatli emas, o'g'lim. Tan ol. Ularni nima qilasiz? Sen rostdan ham meni biznesimga kirishni xohlamaysanmi? Xohlayman. Unda jim bo'l. O'tir. Niqobsiz qotil. Frank, biz tayyormiz. Tomoshani boshlaymiz. Buni siz nazorat qilyapsizmi? Albatta men. Tomosha qil va o'rgan. Shoshilinch xabar. Nyu-York super qahramoni qotil ishtirokidagi jonli internet tasvirlari tez orada e'tiboringizga havola etiladi.
Aytishlaricha bu qotil uchun vidolashuv chiqishi bo'lar ekan. Shundan so'ng u jinoyatchilikka qarshi kurashni bas qilar emish. Bizga kelgan xabarlar mana shulardan iborat. Mishmishlar tarqalishda davom etmoqda. Internet provayderlar esa bu tarixdagi eng mashhur translyatsiya bo'ladi deb taxmin qilishmoqda. Hozirgacha nima bo'lishi haqida hech narsa ma'lum emas. Anchadan beri aks holda men kimni kim tashkil etayotgani noma'lum, ammo server allaqachon tashrif buyuruvchilar ko'pligidan nosozliklarga uchramoqda. Sanoqli soniyalarda so'ng nega qayerga ketayotganingni aytmading? Seni yangiliklarda ko'rsatishyapti, qo'ng'iroq qil. Efir boshlanishiga 12 soniya qoldi. Hammaga salom. Shunday qilib, bu uni kimligini bilasiz. Bu esa Dadi ekan. Bular esa meni do'stlarim. Kelinglar yigitlar. Ha, shunday mana ular. Salom, salom. Dadi va qotil sizga qahramon bo'lish yomon fikr ekanligini isbotlashda yordam beradi. Endi bevosita maqsadga o'tamiz. Bilasiz, ayrim so'zlar bizga boshqa tillardan kirib kelgan. Masalan, mana bu matoh. U bilan nima qilish mumkinligini ko'rsat. Bu juda og'riqli, shunaqami? Keling, boshqa tomondan ko'raylik. Qo'ysang-chi, juda ham og'riqli bu. Ha, endigina matoh fransuz tilidan kirib kelgan. Bu baton deb nomlanadi. U baton deb nomlanadi. Bizda ham shunday tayoqlar bor. Qana tayoqni ishga solinglar. Amerikada esa tayoq deb mana bu beysbol tayog'i tushuniladi. U tizzalarni urib majaqlash uchun juda foydali. Qorin sohasi bo'lsangiz ham bo'laveradi. Undan tashqari boshqa joylarga ham ursa bo'ladi. Yo'q, buzullarni bittalab urib o'tirmaymiz. Bir varakayiga uramiz. Janoblar, boshladik. Ha, bu juda ham azobli. Ushbu kadrlar dahshatli ekanligini hisobga olgan holda internetdagi jonli efirni to'xtatishga majbur bo'ldik. Yo'q, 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 yo'q. Bu uyushtirilgan soxta shou bo'lishi mumkin degan taxminga qaramay, garovga olinganlar hayoti xavf ostida ekanligi aniq bo'lib qoldi. Voqealar rivoji ular istalgan daqiqada jonli efirda qatl ettirilishi mumkin degan xulosaga olib keldi. Hatto metal plastinka va o'lik asab polalarim bilan ham aytishim mumkinki, bu juda og'riqli. Bu esa bizning do'stimiz Kerasin. Ha-ha. Soqov qotil. Ammo yo'qotishlarim haqida o'ylash yanada alamli edi. Keti, dadam, Tod va Marti. Hammasidan mahrum bo'lamanmi? Haydovchilik guvohnomasi uchun ham imtihon topshirmayman. Keti bilan farzandlarim kelajagini ko'ra olmayman. Seriallar qanday tugashini ham bilmayman. Kadr ortidan gapirayotganim uchun menga hech narsa qilmaydi, deb o'ylaysizmi? Aqlli bo'lib ketibsiz degan bo'lardim. Nima? Gunohlar shahrini ko'rmaganmisiz? Bular Sunset, Amerikacha go'zallik. Mana bu esa. Agar bilmasangiz, bilib qo'ying. Bu olov. Yo'q. Yong'in, yong'in yaxshi. Yong'in bizning do'stimiz. Ha. Janoblar, o'lish vaqti keldi. Nima bo'ldi? Chiroqni kim o'chirdi? Vahimaga tushmanglar, jin ursin. Hech narsa ko'rinmayapti. Bobi! Bobi! Yondirgich qani, top uni. Yo'q. Bobi! Yok!
ish qani? Topdi. Kızım, git bir yerden! Kriptonit ne işlet? Kriptonit, kriptonit. Kavaşak. Robin uchun qasos ol! Gede, gezendeler. Ah, men sevib qoldim deb o'ylayman. U 11 yoshda, u hal balog'at yetmagan qizaloq. Men kutaman. Ungacha o'qishlarimni tugatib, ishga kirib olaman. Ha, faqat uzoq kutishga to'g'ri keladi. Yaxshimisan? Zo'r. Uzmovie.com sayti uchun maxsus tayyorlandi. Barakalla. Sen bilan faxrlanaman, qizim. Lat yemadingmi? Ular otgan o'qlar sizni otgan o'qlaringizdan og'riqli ekan. Senga otgan o'qlarim tezligi past edi, qizim. Siz dunyodagi eng yaxshi dadasiz. Yo'q, men shunchaki men seni yaxshi ko'raman. Meha dada. Sizni yaxshi ko'raman. Yaxshi bo'lay. Isming nima? Ya'ni haqiqiy isming. Super qahramon shaxsiy sirini oshkor qilmaydi. Nima? Yo'q, sen, axir sen o'tmishdagi, seni o'tmishdagi hayoting tugadi. Tugadi. Yaqinlaring bormi? Qarindoshlar yoki buni o'zim hal qila olaman. Seni ham qutqarib qoldim. Unda pulchi. Ha. Kelajak haqida o'ylash kerak-ku. Jamadonimda 3 million dollar bor. Nima deb o'ylaysan? Bu menga yetadimi? Gap nafaqat pul haqida ketmoqda. Men sendan qarzdorman. Sen bo'lmaganingda o'lgan bo'lardim. Agar sen bo'lmaganingda otam tirik bo'lardi. Oh.
quloq sol. Nima kerak bo'lsa ol. Biznikiga boramiz. Men yuvinib olaman. Boraver. Bu nimasi? Men pijama va kiyimlarni nazarda tutgan edim. Buncha qurol-yarog'ni uyimga olib bor bo'lmaydi. Dadam nimani xohlashini bilasanmi? Boshlagan ishimizni yakuniga yetkazishni. Va men buni qilaman. Bu Frank D'Amico'nun uyu mu? Şunca soqchilar. Aqldan ozmadik mi? Onam bekorga o'lib ketdi. Ota onam uchun qasos olaman. Sen buni yolg'iz qila olmaysan. Albatta. Dadam oldida qarzini uzishni istaysanmi? Unda vaysashni bas qildi, qurol tanla. Menimcha shu to'g'ri keladi. Aynan shu. Ha, oldin ko'rsatmalarini o'qi. 5 daqiqadan keyin undan foydalanishingga to'g'ri keladi. Xo'sh, gapimni eshiting. 5 daqiqa vaqtingiz bor, keyin hamma o'z joyini egallasin. Hammas joyda mı? Joyda xo'jayin. Nihoyat qurolimni qaytarib berishdi. Qaranglar, aytgancha bu. Buni kirit. Bu qizchaku. Nimadan qo'rqyapsan? Senga nima bo'ldi, qizaloq? Men oyimni dadamni yo'qotib qo'ydim. Oysa bilan dadasini yo'qotib qo'yibdi. Telefonimni beraymi? Ularni raqamini bilasanmi? Men haqiqiy super qahramon edimmi? Men shunchaki dunyoga taklif kiritmoqchi bo'ldim. Ezgulik uchun kurashish, garchi u og'riqli bo'lsa ham. Qobiliyat yo'q bo'lsa, mas'uliyat ham yo'q deyishadi. Ammo bu noto'g'ri gap.
Bu nima? Eshitdingmi? Jin ursin. Nimasi? Bu yoqqa yordam bering tez. Jin ursin, barcha odamlarimiz o'ldirilgan. U peshtaxtaning orqasida va o'qlari qolmagan. Uni qo'lga olishdi deb o'ylaysizmi? Agar olishmagan bo'lsa, u bor. Qani bor. Hozirmi? Ha, hozir. Nima gap o'zi? Uni qo'lga olding, o'qib qolmagan. Unda nimani kutib turibsizlar? Qani bor. Nega men? Bor, borsang-chi tezroq, qani bor. Hatto qurolim ham yo'q-ku. Men bormayman. Borasan. Yo, qani bo'l. Lanat. Bazugani olib kelaman. Bazuka? Bazuka? Bu men xo'jayin. Hammasi nazorat ostida. Hammasi nazorat ostida deding-ku. Unda bazuka nega kerak, qora cho'chqa? Janob. Ruxsat. Anchadan beri buni orzu qilardim. Do'stim bilan tanish, tirrancha. Sandala!
Koyel. Bazukan ovozi g'alati ekan. Stu! Lanat. Uni qo'lga ol. O'yinlar tugadi qizaloq. Men o'yinlarni yoqtirmayman. Rostdanmi? Biznesini barbod qilmoqchimisan? Qo'l ostimdagilarni barchasini o'ldirdingmi? Qani endi shunday o'g'lim bo'lsa. Oilani birlashtirish vaqti keldi. Ey! Kichkintoylarni xafa qilish yaxshi emas. Omonmisan? Ha. Uyga qaytish vaqti keldi.
Rahmat qotil. Dadam. Dadam biz bilan faxrlangan bo'lardi. Dev. Dev Lizevski. Bilaman qotil. Минди. Минди Макрейди. Ko'rishguncha. Ko'rishguncha. Minni Markusning uyiga ko'chib o'tdi. Hamda maktabimizda o'qiydigan bo'ldi. Ko'rishguncha. Kuning yaxshi o'tsin. Uning hayotidagi birinchi maktab. Men unga qarab yurishga va'da berdim. Salom. Aslida u bunga muhtoj emasdi. Salom yangi o'quvchi. Salom. Pulni chiqar. Bo'lsang-chi. Mendan ilhomlanishganini aytishardi. Ammo men bolaligimdan beri orzu qilgan dunyo eshigini ochdim. Super qahramonlar olami, shundaymi? Bir daha shunday degan ekan. Tez orada ular men haqimda bilib olishadi.